ayoz fasli uzun kelgach zerikdi uyda ra'nolar. Qachon gulga kirar atrof deya uy surdi barnolar. Damodam oynaga boqib berishgach o'zga orolar. Yana fasli bahor oldi, ko'kardi tog' sahrolar. Chamanlar marg'izor oldi, ochildi virdi xurmolar. Bu olam bunchalar ko'rkam, parilar bunga hayrona. Ki bulbul aylagay nola bo'lay deb gulga hamxona. Ko'rib bundek latofatni shabiston bo'ldi ro'zona. Bezandin noz ila chiqdi, xiromon ketdi sayrona. Go'zallar, mohi paykarlar, malohat ahli ra'nolar. Sahardan boshlanur ishq deb chamanda andalib bahzi. Chor atrofga nazar solmoq saharlar bunchalar yaxshi. Qalam olgay to'lib shavqqa qo'liga shoir u baxshi. Yozilsa daftara sig'mas kamoli husnining vasfi. Malaklar yozg'uvchi bo'lsa, siyohgar o'lsa daryolar. Go'zallarga chamanlarda o'yin kulgi qilar vaqtdir. Hazor kuyga solib ko'rdi mening sabrimni bu taqdir. Mening bo'ynim dor ostida uzon arqon menga naqdir. Malohatda mening yorim, nazibo na mazhari haqdir. Anga hayrondir har dam jahonda jumla zibolar. Pariro'ylar borar yeri hamisha bog' chaman ermish. Oshiq ahli ko'rar kuni jabr ila sitam ermish. Qachon kelgay bahor fasli deya ko'zida nam ermish. Go'zallikda pariro'yim quti bemuntaho bo'lmish. Ki har bir shivasi 100 ming ko'ngil shahri yag'molardan. Sovuq kunlar o'tib ketdi va endi kelmagay butkul. Abdurazzoq Atoiy sen nolani qo'y sharob yutg'il. Chamanlar qo'yniga chopgan va unda dilbaring kutg'il. Nasimiy ushbu mavsumdan ko'ngil vaqtini xush tutqil. Fanodir bu jahon 5 kun, g'animatdir tomoshalar.